So'zim boshi bismillah, xolis niyatim hamroh. Nasib aylasa Alloh, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim, farzim qarzim sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Baxtiyorman ko'zlarimga dunyo kengdir. Duo bilan har kishining ishi o'ngdir. So'zlaringiz oltinlarga qadar tengdir. Mening uchun qiblagohim dadajonim, duogo'yim, nur panohim onajonim. Otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam poyida, otamning duoyida, menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening. Dadamizni 70 yillik yubileylariga o'tiribmiz. Nasib bo'lsa kelajakka 80, 90, 100 yillik yubileylarga ham hammamiz to'la to'kis, jamu jam bo'lib o'tirish hammamizga nasib qilsin. Hamisha boshimizga soyabon bo'lib yurib, bizani huzur halovatlarni ko'rish nasib qilgan bo'lsa. Yuzlarga keng iloyim. Baxtimizga hamisha sog' yuring. Yanga bilan qo'sha qaring, bolalarni, o'g'il qizlarni, nevaralarni huzurini ko'ring. Men bilan qo'sha qaring. Eng yomon ko'rgan kunlarimiz mana shunday o'tsin. Hamisha kulgu arimasin yuzlaringizdan. Tabriklayman, katta bo'lib hajga boraman. Qo'shiqni qo'yaman, raqsni qo'yaman, qo'shiqni qo'yaman, raqsni qo'yaman. Farzandlarim, sizlarga rahmat. Qo'shganlaring bilan qo'sha qaringlar, pir badavlat bo'linglar. Sizlar ham 70, 80, 90larga kiringlar. Mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Shu qo'y tark etmas meni, bu fursat kutmas meni. Tavof qilib Makkani, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam.